Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Uluğ Ramazan ayının büyük keçesi, Laylatul Kadr keçesi de, yılın keçeleri içindeki en afzal keçede, Kadr Uluğ keçede, Kader keçesi de, Hayr keçesi de, Berekat keçesi de, siz bilen biz aciz bendelerini, şundaki baxtke müyesser kılgen, ibadetke müyesser kılgen, dinimiz, diyanetimiz, şeriyetimiz, ruhi terbiyemiz hakkı da sohbet kuruş imkanını bergen büyük Allah'ka özünün celalige yaraşa hamdler, sanalar olsun, şükürler olsun. Azizler, bugün siz bilen biz 365 günden ibaret senenin keçeleri içindeki en uluğ keçede kılınadığan her bir hayırlı işini barakatı kopaytırılıp beredigan bir keçede. Siz bilen biz aciz bendelerini bir yıllık kadarımız belgilendigan bir keçede cemlenip durupmuz. Ana şundaki uluğ ve barakatlık bir fırsatta özümüzünü devam etip geliyatken sohbetimizini kelgen yerden başlayıp Allah Subhanahu ve Taala'nın özüden yardım soragan halimizde bugün ikkita mavzu doğrusida. Birincisi türlik adamlar bilen muamele adabı, ikincisi başka din vakilleri bilen muamele adabı mavzuları da koldan kegenice acizane bir urunup köremiz. Mumun, Müslüman, insan, özü yaşayıp durgan insan cemiyeti de dost olsun, düşman olsun, her bir insan bilen güzel muamelede buluşu matluptur. Çünkü mumunlik bu yakşilik, hayırlik, bereketlik alametidir. Mumun insan, insanlar içinde huddu yüzünü çıraylı kılıp durgan haldek buluşu matluptur. Şunun için onun köpçülük bilen buladığın muamelesi, alakası, hamması fakat ve fakat yine güzel buluşu matluptur. Şunun için mumun, Müslüman insan özünü hamma taraftan, sırtkı tarafıdan ham, içki tarafıdan ham, gapı sözü, hattı hareketi, aldı birisi, kıladığın barca tasarrufatlarını en güzel tarzda namoyon qilish kerakdir. Bunday ishlarni bugungi kunda muomala madaniyati deb ataydilar. Bizda esa odob doirasidagi narsalar deb atalgan. Ana mu'min musulmon inson, inson jamiyatida yashar ekan turli kishilar, yaxshi yomon, do'st, dushman, dindosh, boshqa dindagi qabiladosh, boshqa qabiladagi hammalari bilan yashash jarayonida o'zini juda ajoyib bir holda tutish kerak. Kiyim boshini faxr uchun, zeb-i ziynatga berilgan shaxs sifatida kiymasligi kerak. Balki kiyim bosh sodda, chiroyli bo'lsin, lekin faxrlanish chegarasiga o'tib ketmasin. Shuningdek, juda past kiyim bo'lib ko'rgan odam hazar qiladigan, bir oz tuziroq kiyim olsa bo'lmaydimi deydigan holatga ham o'tib ketmasligi kerak. Mo'min inson har bir narsada mu'tadil bo'lgani kabi kiyinishda ham mu'tadil bo'ladi. O'rtacha, chiroyli, o'ziga kelishgan, sunnatga muvofiq, chiroyli narsalarni, rangini, shaklini, o'ziga munosibini tanlab kiyadi. Ko'rgan odam uni kiyimidan havas qiladigan darajada bo'ladi. Oho, bu yasam vaqtiyu,
hiç kimde yok kiyimini kiyip diyem degen bu meydi. Tüzü rakiyinize bu mesmede bu dilegan haletem bu meydi. Evvelki sohbetlerimizde ettik. Resulullah bir de haraba kiyim vagan adamını körüp bana o kiyimini doğrulaması bu mesmede degen dediler. Bir çaç tozu yürgen adamını körüp bana o adam bir saçını doğrulaması bu mesmede degen dediler. Demek hamma tarafından muamele adabı bu. Ana şu cemaatçiliğinin içi de örnek buladığın tarzda mümin kişi spa, yakşı, taze, özüge yaraşken kıyımlarını kıyışı kerek. Şunindek muamele babı da hem sünnetke muvafık hareketlerini kırış kerek. Misal için köpçiliğinin içi de oturgen de hadip kımılla uğruşam adaptan emez. O kişiye kirdi mi, kirip barganda avval salam versin. Keyin o'zi yetgan joyda, ya'ni birinchi bo'sh joyga o'tirsin. Rasulullohning odatlari shu edi, sunnat shu. O'tirganda yaqinda o'tirganlar bilan alohida yana bir so'rashib qo'ysin. O'ng taraf, chap taraf, ro'parasida turganlar bilan o'tirib bo'lib yana bir so'rashib qo'ysin. Ana o'tirganda qimirlab, tipirchilab orqasiga qarab, yoniga qarab, alangilab, hammani e'tiborini tortadigan bo'lmasin. Shuningdek, soqolini o'ylab, uzugini aylantirib, yoki burniga qo'lini tiqib, yoki tishini kavlab, hammasi mana shular beodoblik. Ruhiy tarbiya, odob ustozlarimiz aytadiki, musulmon odam bunaqa ishlarni qilmasin. Ko'pchilikni ichida o'tiribdi, odamlarning muomalasini qilyapti, ana o'zini bu holatlarda juda sifat tutsin. Adab bunu tutsun. Gap gapirganda bidir bidir qilmasin. Bilib bilmay gapirmasin. Dona dona qilib yaxshi, chiroyli gapni gapirsin. Gapni gapirib olgandan keyin birov nima dediz deydigan bo'lmasin. Boshqalar gapirsa, suhbatdoshiga diqqat bilan quloq solsin. Suhbatdosh unga qarab gapiryapti-yu, u tashqariga qarab, derazaga qarab yoki soatiga qarab yoki telefonini o'ylab o'tirmasin. O'ziga gapirayotgan odamga butun vujudi bilan ehtimomini berib tursin. U gapirib bo'lgandan keyin nima dediz deydigan bo'lmasin. Ana bu, demak, mu'min musulmonning ko'pchilikdagi odoblardan bittasi shu. Yana aytiladiki, mabodo mu'min musulmon odam o'zi sipo bo'ladi, birov bilan u bu talashib tortishmaydi. O'zini ixtiyordan tashqari talashib tortishga o'tib qolsa, birov odam shuni qo'zib qolsa, shoshilmasin. Achchig'i chiqmasin. O'tirganda sipo o'tursin. U bilan gaplasha davom bo'lib, tayyorlanib, yangini shimarib, tizzasiga chiqib o'tirib olmasin deydi. O'zini bosiq tutsin. Bosiq tutsin-da, haligini gapini yaxshilab eshitib, javobni yaxshilab tayyorlab olib, javob bersin, u jim qoladigan bo'lsin. Chalabula o'ziga yana or keltiradigan, uyat bo'ladigan gaplarni gapirib qo'ymasin. Puxta gapni gapirsin, nariga taraf eshitgandan keyin, bu odam zo'r ekan deb o'zidan o'zi jim bo'lib qoladigan qilsin. Ko'chada o'tirmasin. Ko'cha chunki ommaning haqqi, birov o'tadi, birov ketadi, birov u yoqqa boradi, bu yoqqa keladi. Ko'chada o'tirib olganlar, ko'cha boshida o'tirib olganlar, g'iybat qilishdan boshqa ish qolmaydi. Mana u ketganini ko'zi qiyshiq ekan, mana uni oyog'i cho'loq ekan, mana u kecha ham o'tuvdi, mana shundan boshqaga yarashmay qoladi. Shuning uchun unaqa odamlarni g'iybatiga chorlaydigan, odamlarni aybini boshqasini surishtiradigan joylarda o'tirishdan hech qanaqa foyda yo'q. Mabodo majbur bo'lib, o'zini ixtiyoridan tashqari holatda o'tirib qolsa dedilar, o'sha ko'chada o'tirishni haqqini ado qilsin. Salom berganga alik olsin. Noto'g'ri gapirganga nasihat qilsin, kerak bo'lib qolsa amri ma'ruf nahiy munkar qilsin, g'iybatchilarni og'ziga ursin, faqat sunnatga muvofiq ish qilib, noiloj o'tirganda ham mana shu narsani qilib tursin, deydilar. Mol mulk to'g'risida gapiradigan bo'lsa, aytadilarki, o'zini mol mulkini oshkor qilmasin. Qilmasin. Chunki oshkor qilsa oz bo'lsa, bu hech kim emas ekan deydi odamlar. Ko'p bo'lsa tama qilishadi. Buni moli ko'p bo'lgan bizga ham berish kerak deydi. Shuning uchun deydi bu narsani sir tutgan yaxshi. O'zi bilsin, xudo bilsin ehsonini
chap qo'l o'ng qo'l berganda chap qo'l bilmaydigan qilib beraversin. Ana o'sha nihoyatda yaxshi bo'ladi deyiladi. Shuningdek, ana shu ko'pchilik ichida tutiladigan odoblardan hadib o'tirgan joyida orqaga qarash, odamlarga bir shubha tug'diradigan holatlarni qilish, ko'pchilik o'tirib ikkitasi bir-biri bilan pichirlab gaplashish, sir qilib qolganlar bizni yomonlayaptimikin deydigan holat bo'lmasligi kerak. Ko'pchilik bilan o'tiribdimi, ko'pchilikni haqqini ado qilsin-da, ana shu ko'pchilik bilan ovozini chiqarib gapirsin, yonidagi bilan pichirlashmasin. Mana shunga o'xshagan, demak, odoblarga mo'min musulmonlar rioya qilishi, doimiy ravishda musulmonligi bilan faxrlanib, hamma narsasida kishilarga o'rnak bo'lishi kerak bo'ladi. Endi boshqa din vakillari bilan mo'min musulmon odamning bo'ladigan muomalalari to'g'risida ham qisqacha so'zlab o'tamiz. Ma'lumki, Islom o'zidan oldingi kelgan barcha samoviy dinlarni tan olgan dindir. Samoviy din deganimizda Allohning o'zi joriy qilgan din. Nabi yuborgan kitob yoki sahifa tushirgan, vahiy yuborgan dinlar. Qur'onda kelgan, sunnatda zikr qilingan dinlar. Bularni hammasini bizdan oldin o'tgan Allohning dinlari deb tan olish, iymon keltirish har bir mo'min musulmonning burchi hisoblanadi. Agar biz hozir, Alloh saqlasin, biz islomga to'liq hamma e'tiqod qilishi lozim bo'lgan narsalar bilan ishonamiz va falon dinni rad qilamiz desak, musulmonligimiz qolmaydi. Ana shu e'tibordan, demak, barcha dinlarni e'tirofini qilib, ularni bizdan oldingi o'tgan Allohning dinlari deb tan olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu fazilat bilan biz mo'min musulmonlar barcha dinlarni merosxo'ri ekanligimiz yuzaga chiqadi. Ya'ni biz yolg'iz o'zimiz ajrab qolgan millat emasmiz. Bizgacha bo'lgan barcha millatlarni tan olamiz va bu biz uchun sharafdir. O'sha o'tgan barcha millatlar, Ibrohim alayhisalom, Nuh alayhisalom, Musa, Iso, hammalarini biz merosxo'rimiz. Demak, bizdan ko'ra keng qamrovlik millat yo'q dunyoda. Boshqalarni tan olish biz uchun faxr, chunki ularni hammasini Alloh o'zi nabiy qilgan, Alloh din qilib yuborgan, Alloh kitob yoki sahifa va yoki vahiy yuborgan. Bu haqiqat biz uchun, demak, sharaf. Ana shu nuqtai nazardan kelib chiqib, bizning dinimiz boshqa din vakillari bilan go'zal muomalada bo'lishimizni siz bilan bizdan talab qilgan. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, bugungi kunda dunyodagi ko'pchilik xalqlar, jumladan ba'zi bir dinini ta'limotini bilmaydigan musulmonlar ham musulmonlar g'ayri dinlar bilan doim urushish kerak degan tushunchani tushunib olgan. Yozishyapti hozirlarda musulmonlar nima deydi? Ko'ringan g'ayri dinni o'ldirishlari kerakligi ularning dinida bor, yozib qo'yilgan deydi. Bular hech qanaqa bag'ni kengligini ko'tara olmaydi. O'zlaridan boshqasi dunyoda yurishi kerak emas ular uchun. Hammani o'ldirishlari kerak ular. Dunyoni ikkiga bo'lishi bo'lgan, tinchlik dunyosi, urush dunyosi deyishadi degan gaplarni aytishadi. Mana shu tushuncha ba'zi bir musulmonlarda ham ming afsuski bor. Aslida esa unaqa emas. U urush, dushmanni urush kerak, dushmanni yo'lini to'sish kerak yoki qashqatsiz zarba berish kerak degan gap hamma tuzumlar, hamma dinlarni urush bobida bor. Har bir davlatni bugungi kunda harbiy doktrinasi bo'ladi. Ya'niki dushman hujum qilib qolsa, dushman bilan urushish kerak bo'lib qolsa nima qiladi degan gap. Vatanparvarlik qiladi, dushmanga qashqatsiz zarba beradi, undan u qiladi, bu qiladi degan o'sha harbiy, demak, ta'limotlar bobida bu hamma yerda bor. Shu jumladan musulmonchilikda ham bor, lekin bu degani umumiy muomala degani emas.
Umumiy muomalada bizning dinimizcha bag'ri kenglik hech qayerda yo'q. Mana biz aytyapmizki, biz barcha dinlarni tan olamiz deb. Lekin barcha dinlar bizni tan olmaydi. Ana shu dinimizni bag'ri kengligidan, hamma dinlarni merosxo'rligidan kelib chiqib, bizni boshqa din vakillari bilan go'zal muomala qilishimiz talab qilingan. Birinchi narsa. Biz o'tgan barcha nabiylarga, barcha ilohiy kitoblarga, ilohiy dinlarga iymon keltirishimiz matlubdir. Ularni birortasini ajratib qo'ymaymiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi mir robbihi val mu'minun. Kullun amana billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi. La nufarriqu bayna ahadin mir rusulihi. Rasul va mu'minlar unga nozil bo'lgan barcha narsalarga iymon keltirdilar. Hammalari Allohga, farishtalariga, ilohiy kitoblariga, payg'ambarlar, nabiylariga iymon keltirdilar. Nabiylarni birortasini ajratib qo'ymaymiz. Ana, birortasini ajratishga hech bir musulmonning haqqi yo'q. Agar bir musulmon, men Muhammad alayhisalomga iymon keltiraman, Musa, İsa hammasiga iymon keltiraman u, faqat Ibrohimni tanamayman desa u musulmon emas. Bitta nabiyni, Qur'onda nomi kelgan bitta nabiyni inkor qildi, tamam. Musulmondan chiqadi. Qur'onga iymon keltirdi, boshqa kitoblarga iymon keltirdi, Injilni rad qilyapti. U ham musulmon emas. Demak, hammasi birdaniga iymon keltirilishi kerak. Ehtirom qilinishi kerak, ana e'zoz qilinishi kerak. Musulmonning vazifasi shu. Boshqa dinlarni, ilohiy dinlarni, o'zidan oldingi o'tganlarni birortasini rad qilishga, shubha qilishga, boshqa qilishga mu'min musulmonning haqqi yo'q. Nabiylarning barchasini farq qilmasdan ehtirom qilinadi, kitoblarning barchasiga farq qilmasdan iymon keltiriladi va dinlarning barchasini birorta farqsiz tan olinadi. Ikkinchisi, ana shu tariqa davom etib kelib, mo'min musulmonlarga ularning dini g'ayri din ayollarga uylanishga ruxsat beradi va g'ayri din kishilarni biz uchun halol bo'lgan hayvonlarni so'ygan so'yishlarini yeyishga ruxsat beradi. Ruxsat. Alloh bergan buni. Qur'onda aytilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minalladhina utul kitaba min qablikum. Alloh taolo aytadiki, bugungi kunda sizlarga pok narsalar halol qilindi. Kitob berilganlarning taomlari siz uchun haloldir. Sizni taomlaringiz ular uchun haloldir. Siz uchun afifa mu'minalar haloldir va afifa kitob berilgan ayollar haloldir deyiladi. Mana shu nuqtai nazardan, demak, mu'min musulmon inson o'tgan dinlarga ehtiromi yuzasidan, o'tgan nabiylarga ehtiromi yuzasidan shariatni, shariatlarga ehtirom yuzasidan ana o'zining dini ruxsat bergan tarzda ularni taomlari, ya'niki biz uchun halol bo'lgan hayvonlarni so'yishlari, qo'y, echkiga o'xshagan narsani ahli kitoblar o'zlarining dinlari asosida, dini ko'rsatmalari bo'yicha so'ysa, mu'min musulmon inson bemalol yeyuradi. Yahudi so'yadimi, masihiy so'yadimi, farqi yo'q. Xuddi shuningdek, Yahudi va Masihiy ayollarni nikohiga oladi. Bu ham ruxsat. Yana shuki, o'sha ayolni dinini saqlab qolish ma'nosi. Ya'niki, erkak, musulmon erkak uylanib olib, Masihiy ayol bo'lsa yoki Yahudi ayol bo'lsa, endi men bilan yashaydigan bo'lsang, musulmon bo'lasan, bo'lmasa seni u qilaman, bu qilaman dedi, misol uchun. Haligi ayol borib
qoziga, musulmon qoziga shikoyat qilsa, men palon dindaman, musulmon odamga ergatayotgan edim, endi hozir u menga uylanib olib, mana shunaqa shart qo'yyapti, desa, qozi xotinni tarafini oladi. Mana shu yerda ko'pchilik savol beradi, hattoki hozirgi kunda o'sha boshqa din vakillari savol beradi. Nima uchun sizlarda boshqa dinning ayoliga uylanish bor-u, ayollaringizni boshqa dinning erkagiga berish yo'q? Savol bu. Bu savol ham islomning adolatidan kelib chiqqan. Islom. Boshqa dindan kelin bo'lib tushgan musulmonlarga ayolni e'tiqodini, shaxsiy hurriyatini hammasini himoya qiladi. Musulmon erkak ayoli masihiy bo'lsa, uni payg'ambarini o'zining payg'ambari deb biladi. Isa alayhissalom bizni ham payg'ambarimiz deydi, hurmatini qiladi. Masihiy dinini hurmatini qiladi. Va Injilni hurmatini qiladi. Ta'limotini hurmatini qiladi va haliginga o'xshab mabodo er xatoga yo'l qo'yib qo'ysa, qozi to'g'rilab qo'yadi. Din, demak, boshqa dindan musulmon kishiga erga tekkan ayolning haqqini himoya qilib turadi. Endi aksincha bo'lsa-chi, musulmon ayol boshqa dindagi erga tegadigan bo'lsa, bu himoya yo'q. Ular bu musulmon ayolni payg'ambarini tan olishmaydi, dinini tan olishmaydi, ilohiy kitobini tan olishmaydi, hurriyatini himoya qilish yo'q. Mana shu tarafdan. Bu oyat dalillardan tashqari ba'zi vaqtda o'zi shunaqa nimalar ham bo'lib qoladi. Yaqinda o'tgan yili masihiy ruhoniylar musulmon ulamolarga e'tiroz bildirib shu gapni aytishgan. Nima uchun sizlar bizni ayollarimizni olishga ruxsat berasizlar-u, o'zingizlarning ayollaringizni bizni erkaklarga chiqishga ruxsat bermaysizlar? Bizni olimlarimiz aytishdiki, gap bu yerda bunaqa emas, bizni qoidamiz umumiy. Bitta musulmon muslima ayolga uylanmoqchi bo'lsa, Muhammadga ishonasanmi deymiz, ha. Isogacha deymiz, ha, desa, nega ishonadi? Bo'lmasa bermaymiz. Ya'niki biz qizlarimizni Muhammad alayhisalomga, Iso alayhisalomga, Musa alayhisalomga, Ibrohim alayhisalomga iymoni bor odamga beramiz. Musulmona men Muhammadga gina iymon keltiraman, Isoni tanimayman desa, yo'q, senga beradigan qizimiz yo'q deymiz. Sizlarniki ham bo'pti, Muhammadga iymon keltiraman desin beramiz. Ya'ni teng. Mana shu oddiy javob bu. Mana bu holatda ham bag'ri kengligini ko'rib turibmiz. Chunki bir jamiyatda yashab turgandan keyin oziq-ovqat aralashishi bor, erkak ayol uchrashishi, ayollashi bor, mana shularni e'tiborga olib, demak, bizning dinimiz bunga ruxsat bergan. Uchinchidan, mu'min musulmon insonlar g'ayri din kishilar ularni, ya'ni mu'minlarni diniga chang solmasa, o'zining vatanidan haydab chiqarishga urinmasa, yaxshilik bilan yashamoqlari, adolatli bo'lmoqlari Qur'onning talabidir. Qur'oni Karim shuni talab qilgan mu'min musulmonlardan. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. La yanhaakumullohu 'anil ladina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innalloha yuhibbul muqsitin. Alloh taolo sizlarni dinlaringizda urush qilmaganlar va diyorlaringizdan haydab chiqarmagan g'ayri dinlarga yaxshilik qilmog'ingizdan qaytarmaydi. Adolat qilmog'ingizdan qaytarmaydi. Alloh adolat qilguvchilarni suyadi, deydi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Demak, g'ayri din odam musulmonga qarshi urush qilmayaptimi? Diniga chang solmayaptimi? Vatanidan quvib chiqarmayaptimi? Mu'min musulmon odam unga yaxshilik qilishi, uni adolatli muomalasini olib borishi maqbuldir. Va shunday bo'lgan. Shunday bo'lgan. Mana shu narsalar juda yaxshilab o'rniga qo'yilgan. Hattoki ba'zi bir masihiylar sizlarning adolatlaringiz bizni o'zimizni dinimizdagilardan afzal, bizni tashlab ketmanglar deb musulmonlarga o'zlari aytishgan, hozirgi kunda kitoblarida yozilib turibdi. Islom dini ana shunday bag'ri keng din, musulmonlar ana shunday bag'ri keng millatdir. Bu haqiqatni faqat siz bilan biz musulmonlar yaxshi bilib olishimiz kerak xolos. Ana shunga amal qilsak butun dunyo bizga qoyil qoladi. Avval shunday bo'lgan.
Mo'min musulmon inson diniga amal qiladigan odobli inson bo'lsa, g'ayri dinlarni ibodatxonalarini hurmatini qiladi va ularga hech qanday javr o'tkazmaydi. Hech qanday javr o'tkazmaydi. Doim yaxshi muomalada bo'ladi. Doimiy ravishda ibodatxonalarning hurmatini musulmonlar qilgan g'ayri dinlarni. Qudusi sharifga musulmonlar kelganda Qudusni patriarxlari, kattalari chiqishib, biz sizlar bilan sulh tuzmoqchimiz deyishgan. Ha bo'pti, sulh tuzinglar. Yo'q, Umar degan kattalaring bo'lgan ekan, o'shi kelsin degan. Musulmonlar to'xtab, Hazrati Umarga Madinaga chopar yuborishgan. Ha? Qudusda shunaqa gap chiqdi. U kishi yana keyin o'sha tuyaga minib kelganlar. Madina Munavvaradan Qudus sharifiga kelganlar. Jobiya degan joyga tushganlar. Tushganlardan keyin nima bo'ldi? Ha, mana shunaqa gap. Ha, bo'pti. Yaxshi gaplashaylik. Deb Qudusdan keyin masihiylarning patriarxlari, kattalari, ayonlari chiqib Hazrati Umar bilan uchrashib, gap so'z bo'lishgan. Ular o'zlaricha buni so'raymiz, uni so'raymiz deb ro'yxatini tuzishib, necha kun tayyorlanishib kelishgan. Kelib o'tirishlari bilan Hazrati Umar gap boshlaganlar. Agar sulh tuzadigan bo'lsak, sizlarning hamma ibodatxonalaring erkin bo'ladi. Unga hech kim tegmaydi. Tekkanni o'qilamiz, bu qilamiz. Agar sizlardan birortangiz ko'chib ketaman desa, ko'chadagan joygacha olib borib qo'yamiz. Yetib borgandagi aynib qolsa qaytarib olib kelamiz. O'qilamiz, bu qilamiz deb shuncha gaplarni aytdilarki, haligilarni xayoliga ham kelmagan edi bu narsalar. Xayoliga ham kelmagan. Qoyil qorishdida bo'ldi, bo'ldi deyishdi. Tamam. Biz bundan oziga ham rozi bo'lamiz. Barakalla deb keyin eng katta patriarxi xursand bo'lib ketganidan aytdiki, Umar, agar menga ruxsat bersang, bir Qudusni o'zim seni aylantiribsam, ko'rsatsam dedi. Ha, bo'pti, ketdik. U bu deb borib bir katta cherkovga kirishdi. Eng markaziy cherkov. O'sha yerda cherkovni ko'rsatayotgan paytda uzoqdan azonning ovozi keldi. Ali patriarxlar ham tushundiki, musulmonlarning namoz vaqti bo'ldi. Qarab turib, shu yerda namoz o'qib olsangiz bo'ladi dedi. Zo'da Hazrat Umar, yo'q, yuraveringlar qani deb chiqib, tashqariga chiqqandan keyin pilapoyada namoz o'qidi. Namoz o'qib turib, menga bir daftar qalam olib keringlar dedi. Daftar qalam olib kelishdi, o'tirib yozdi. Men Umar ibn Xattob palon kuni palon soatda palon cherkovni, demak pilapoyasida peshin namozini o'qidim. Mandan boshqa hech bir musulmonga bu yerda namoz o'qishi mumkin emas deb yozib qo'l qo'yibman dedi. Nimaga bunaqa qildingiz dedi. Mandan keyin Umar namoz o'qigan joyda namoz o'qiymiz deb sizlarni bezovta qilmasin dedim dedi. Ana mana shu darajada buyuk, demak bag'ri kenglik, boshqa dinlar bilan yaxshi munosabat, ularga odamgarchilik qilish, ularni demak ibodatxonalarini, ibodatini, dinini hurmat qilish namunalari demak yuzaga chiqqan. Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, kim ahli zimmadan birini, ahli zimma degani shartnoma asosida musulmonlar bilan yashayotgan g'ayridin odam, ahli zimmalardan birini nohaq qatl qilsa, jannatni hidini hidlay olmaydi. Holbuki jannatni hidi 70 yillik masofadan kelib turadi deydilar. Ya'ni jannatni yaqiniga ham yo'lamaydi degani, 70 yillik yurgan yo'ldan hid kelib turar ekan. Haligi g'ayridinni nohaq o'ldirgan odam o'sha joyga ham bora olmas ekan. O'sha joyga ham bora olmas ekan. Boshqa bir hadislarda aytadilarki, kim muahidni, ya'ni ki musulmonlar bilan ahdnoma tuzib, tinch omon yashayotgan g'ayri din odamni azor bersa, haqqini poymol qilsa, uni qattiq desa, qiyomat kuni uni husumatchisi manman deydilar. Ana mana shu darajada bizni dinimizda, Qur'onimizda, Nabiyimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlarida boshqa din egalari, agar ular biz bilan tinchlik omonlikda yashamoqchi bo'lsalar, bizni dinimizga qarshi urush qilmasalar, bizni vatanimizdan haydab chiqarmoqchi bo'lmasalar, demak yo'li topiladi. Bag'ri kenglik bilan
insoniy do'stlik asosida yashash demak yo'lga qo'yiladi. Yana shunday g'ayridinlar bilan bo'ladigan muomalalar borasida ularni ehtirom qilib, do'stlik aloqalarini qilib, oilaviy aloqalarini ham o'rnatib, shu bilan birga demak hadiya oldi berdilar qilishga ham bizning dinimiz ruxsat beradi. Sahobalar aytadilarki, Rasul akram alayhissalatu vassalomga muqawqis bir chopon sovg'a qildi va u zot uni juma kunlari, hayit kunlari mehmonlar kelganda kiyardilar. Ya'ni obro choponlari Misrning podshosi g'ayriddin odam muqawqis qilgan chopon ekan. U chopon bechorani ham yengi toridi. Tahorat qilaman desalar bo'lmasdan ichkaridan chiqarib olib, bu yoqdan chiqarib tahorat qilardilar. Lekin o'sha bir ko'rinishi yaxshiroq ekan. Shuning uchun juma kuni, ikki hayit kuni va mehmonlar kelganda, mehmonlarni oldiga yasanib chiqish kerak bo'lganda kiyar ekanlar. Shuningdek, yana muqawqis boshqa qilgan hadiyalarni Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari qabul qilganlar va ularga javob hadiyalarini ham yuborganlar. Shuningdek, Habashadan nasroniylar guruhi ziyoratga kelishganida Rasululloh o'zlarini masjidlariga tushirganlar va bular, ya'ni bu qavm mani sahobalarimni hijrat qilib borganda hurmat qilganlar. Shuning uchun o'zim xizmat qilaman deb haligi nasora odamlarni o'zlarini masjidlarga o'tkazib qo'yib o'zlari xizmat qilganlar. Xuddi shuningdek Najron nasoralari kelganda ham xuddi shu muomala bo'lgan. Ularni ham masjidga tushirganlar mehmon qilib, o'zlari demak xizmat qilib, mehmon qilib izzatlarini joyiga qo'yganlar. Mana shu haqiqatlarni biz yaxshi anglab yetishimiz, xususan bugungi kunda turli din vakillari aralash bo'lib yashayotgan bir paytda va dinimizga turli nohaq hujumlar, xurujlar bo'layotgan, ayiblar taqilayotgan bir paytda siz bilan biz mu'min musulmonlar dinimizni boshqa ta'limotlari qatorida boshqa din vakillari bilan bag'ri kenglik asosida aloqa olib borish to'g'risidagi ta'limotlarini ham demak o'rganib, hayotimizga tatbiq qilib, boshqalarga o'rnak bo'lish harakatida bo'lmog'imiz lozim bo'ladi. Ishning birinchi haqqi qachon va qaysi ish bo'lishidan qat'iy nazar, musulmon odam u ishni pishiq, puxta, mukammal bajarish majburiyatidadir.